o'zbek sahnasiga chiqishni istayman. Sanjay prezidentga murojaat yo'lladi. Sanjay taxallusi ostida ijod qilayotgan asli navoiylik Sanjar Javverdiyev o'z ijtimoiy tarmog'ida O'zbekiston prezidentiga murojaatnomasini joylashtirdi. 10 daqiqalik video murojaatida reper uzoq muddat davomida O'zbek konsert tarafidan yakkaxon konsert o'tkazishga ruxsat ololmayotganidan nolidi. Ruxsatnoma uchun mendan keyinroq hujjat topshirganlar allaqachon shahar bo'ylab konsert afishalarini osib chiqqan. Men esa haligacha javob kutyapman, deydi u. Reper so'zlariga qaraganda u har yili konsert faoliyatini olib borish uchun 20 million so'mlik litsenziyani olishga majbur bo'lyapti. Ammo uning hech qanday foyda bermayotganiga, yakkaxon konsertga ruxsat hanuzgacha berilmaganiga shikoyat qildi. Istagim Toshkentda 100% jonli ijrodan tashkil topgan, Yevropa standartlariga to'liq javob beradigan konsert qo'yish, deydi Sanjay. Mening qo'shiqlarim faqat yaxshilikka da'vat etadi. Istiqbolda reper o'zbek estradasini dunyo miqyosiga olib chiqib, o'zbek tilida jahon hitini yaratishni maqsad qilib olganini ham aytdi. Mavjud to'siqlar haqida gapirar ekan, u kimgadir tashqi ko'rinishim, imijim yoqmayotgandir, bilmadim deya yakun yasadi. Kerak, aka nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa, 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi, aka. Telefoningiz uchun rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2.5 oyda, 2.5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar. Ishlatdilar, 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.